kanal nomi narsalari mana bu yerda setkalarimiz bor ekan. Buni sizlarga buni ham video obzor qilishga qaror qildik mana. Trikotajdan asosiy darvozani yonidan kirganingizda mana shundoqqina chap qo'l tomonda narxlarimiz bilan qisqacha tushuntirib o'tamiz video ko'payib ketmasligi uchun. Mana qiziqqanlar bo'lsa deb video qilishga qaror qildik. Aka bir chekadan bu chekadan o'rtadan edan bedan qilib narxlarni tushuntirib o'tib kelsangiz, mana birinchi prinsip setka. Prinsiplar uchunmi yo? Prinsiplar uchun ishlatiladi. 35 ming so'm 1 metri. Nima ola katakka qalinidan 18 ming so'm metri. Buni metrini ham tushuntirib o'tib kelsangiz. Endi 1 metr. Ha, bo'yiga 1 metr. Uzuni 20 metrdan bo'ladi. 1 metr 18 ming so'm. Ma yukkalari 10 ming so'm 1 metrli. 1.5 metrliklari bor 18 ming, 19 ming, 15 ming, 1 uygimali bor 15 ming, 12 ming. Plastmassa setkalar yangi chiqdi, suvoqqa. Katakka, toskani. Shunday yapti. Plastmassa setkalarimiz, azizlar, buni haligi yog'ochli yuqiganlar shuni qoqib tortsa metri 8 ming. Qalini bor 12 ming so'm. Yorilmaydi. Mo setkalar bor. Suvoq haqiqiy suvoq ishlatiladi. Bularimiz bitta rulonda 8.5 metr bo'ladi. 60 ming so'm rulon. Bitta rulon 60 ming so'm. Mo setkalarimiz bor. Stashkaga, to'pli polga. 3 xili bor. Bir donasi 15 mingdan tortib 25 minggacha bor. Ko'zida farq qiladi, mayda kattaligida. Uzunasi 3 metrmi? 3 metr bo'ladi. Anaqa zaborlar, bog'lar, toskani. Zabur setkalarimiz 1.5 metr, 2 metrliklari bor. Mana sizlar balandligini ko'ryapsizlar. Ular 15 mingdan tortib 55 minggacha bor. 15 mingdan tortib 55 minggacha bor. Qiziqqanlar bo'lsa, kirib ko'rishlari mumkin. Mana sizlar 50 xildan ortiq setka bor. 50 xildan ortiq setkalarimiz bor ekan trikotajda. Asosiy darvozadan kirganinglarda chap qo'l tomonda, ham asosiy ham yonidagi. Qaysi darvozadan kirsanglar ham chap tomonda. Ochig'i men o'zim ham shu yerdan olganman. Tog'imga katakka. Mana azizlar. Yoqsa like, yoqmasa ham like. Kanalimiz mehmonlari kirgandan keyin obuna bo'lib chiqib ketinglar. Barchaga omad tilaymiz, sog' bo'linglar.